tilagan holda Yiliqqal'a tumani Duban qiladimiz. Bu yerda Mahmud otamizni xursand qilamiz. Farzandlari nomidan mana shunday ajoyib sovg'alar bilan qani ketdi. Assalomu alaykum. Mana shu qo'yib qo'lidagi tashrif buyurgan aziz mehmonlar, hurmatli xonimlar va janoblar va mana shunday farzandli dasturxon atrofida yaqinlari bilan shukronalik qilib nishonlayotgan muborak 57 yoshini qarshilayotgan bugungi kechamizni qirolini Mahmud akamizni gulro'z olqishlaringiz bilan davlat markaziga chorlab qolamiz. Assalomu alaykum Mahmud aka, mana bu tomonni tayyorlaringiz muborak bo'lsin. Bugun Allohimizga sevgi banda, Payg'ambarimizga ummat bo'lganligingiz qashog'i muborak 57 yoshingiz bilan chin yurakdan azaliy muborakbod qilamiz. Mahmud akamizni ahli ayollarni saodatxonamiz bilan yo'llarga taklif qilamiz. Keling, marhamat, alqishlar bilan. Bugün sizni tabriklash uchun keldik. Sizga mahmadalik va balandroq salomatlik, mazmunli hayot va kibriylik saodatini tilab qolamiz. Lekin sizga savol kim bilan keldim deb o'ylaysiz? Kim deb o'ylaysiz? Kimni? Tushunmadim. Mana shu kechani kim tashkil qilgan deb o'ylaysiz? Albatta, yana taxminaringiz bormi? Albatta, bugun sizni judayam yaxshi ko'radiganimizni davlatimiz, bizni duogo'yimiz, bizni uyimizni farmoni, deya sizga ta'riflar bergan. Sizga ko'zingizdan qarasa, yuragingizni bir parchasi bo'lgandek farzandlaringiz, ayyolingiz, qizingiz, Dilara qizingiz, Agrorbek o'zingiz, alqishlab qo'yamiz. Salomat bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Biz dadajonimizga bugun rahmatlarimizni aytmoqchimiz. Ilohim umrlari uzoq bo'lsin. Onajonimiz bilan qo'shaqalab hamisha bizga bosh bo'lib yursinlar. Ilohim fayzli farzandimizni faqat yaxshi ko'rmang, to'yu shodiyalar bo'lsin. Dadajonimizni bundan keyingi hayotlari shirin bo'lsin deb siz uchun maxsus xarid qilingan shirinlik to'ylari olib keldik. Xo'ja Mahmud yoqamiz shamlarni. Shamlar yoqtirib tasirgan holda o'chirib qo'yamiz. Qani ilohim bundan keyingi hayotlaringiz mana shu shirinlik to'ylaridek shirin bo'lishini tiladim. Assalomu alaykum. Marhamat, sovg'alaringizni topshirib qo'yamiz. Ilohim bundan keyingi hayotlaringiz mana shu shirinlik to'ylaridek shirin bo'lsin. Endi sizga yana bitta chiroyli sovg'alar bor ekan, farzandlaringizni mumkin bo'lgan aytsam, bugun bizlar albatta bugun Quyoshli xonadonimizda Ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Farzandlaringizni bitta chiroyli sovg'asi bor ekan. Biz dadajonimizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Dadamizni shu paytgacha o'tgan umri bizlarni katta qilish bilan bo'ldi. Halol mehnat bilan bizlarni katta qildi. Endi ota-onamiz bilan o'rganishimiz, biz xizmatlarni qilamiz, duolar bo'lamiz. Bizlarni yaxshi kunimizni ko'radi deya sizga chiroyli niyatlar. Bugun mana shunday avtomashinani kilitini avtomobillarga marhamat tashib qo'yasiz.
Taşmışlardan yarayan dünya. Anında şu sözün yalan. Kadarsızlık yaş külüna. Harcasız mı uyasın sanki? Bir hasret uyasın sanki. Kimde çok uymasın sanki. Mahmudega sog'lig'im bo'lsa bo'lsin, atamlarni tayyorlaringiz boring bo'lsin. Ilohim, keyingi